Assalomu alaykum. Nafis va muhtasham davramizga tashrif buyurgan aziz mehmonlar. Siz qadam ranjida qildingiz. Bu esa davramizga yanada ajoyib tarovat va fayz baxshida etmoqda. Bugun shu yerda barchamiz 4 yillik tarix, 4 yillik bosib o'tilgan qadamlar sarhisobi, 4 yillik mag'zun va quvonchli lahzalarga boy va uni o'zida mujassam qilgan onlarga barchamiz birgalikda guvoh bo'lamiz. Sen aziz insonim va qadrdonim, shu davriga tashrif buyurgan aziz mehmonim, qarang qanchalar betakror husnkor, muhtasham sahnadir go'zal oshyonim. Davramizni ochib berish uchun so'z navbatini hurmatli maktabimiz direktori Masharipova Munojat ustozga beramiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, ota-onalar hamda hurmatli ustozlar, aziz bolajonlar. Avvalambor hammangizni mana shu farzandingizni 4-sinfni bitirayotganligi bilan tabriklayman. Hammangizga omad tilayman. Kelgusida shu farzandlarimiz el yurt koriga yaraydigan ajoyib mutaxassis, yetuk mutaxassis bo'lib chiqishlarini tilab qolaman. Qolaversa mana shu tadbir tashkilotchisi 4-sinf rahbari Jumaniyazova Mohira ustoz hamda 4-Y sinf rahbari Amatboyeva Yulduz ustozlarning ishlariga omad tilaymiz. Charchamang ustoz.
tadbiringizni ochiq deb e'lon qilaman. Bolajonlar, sizlarning o'qishlaringizda omad tilayman. Rahmat. Rahmat ustoz. Çevirmeni ataman, kaçıp alıp tur oyna. Çevirmeni ataman, ey, kaçıp alıp tur oyna. Hemen özün görü setip, sepçip alıp bir oyna. Hemen özün görü setip, sepçip alıp bir oyna. Oyna oyna, çevirmeni ataman, ağlaman desen 1 milyona sataman. Oyna oyna, çevirmeni ataman, ey, zor oynasan arzaraka sataman. Süzü canı kıynamasan isabmez. Çenek olup oynamasan isabmez. Süzü canı kıynamasan isabmez. Çenek olup oynamasan isabmez. Gözüm düştü göynekte zerinize. Beş gittim boştaki perinize. Gözüm düştü göynekte zerinize. Beş gittim ku boştaki perinize. Apa bir havardan bulun oynamadım. Apa bir havardan bulun oynamadım. Yer değmesin ay dingana şeninize. Yer değmesin ay dingana şeninize. Oyna oyna çevirmene ataman. Ağlaman desen 1 milyona sataman. Oyna oyna çevirmene ataman. Ey, zor oynasan arza rakam sataman. Oyna oyna çevirmene ataman. Ağlaman desen 1 milyona sataman. Aha, oyna oyna çevirmene ataman. Ey, zor oynasan arza rakam sataman. Sen halasan sana savga etemem. Ala ala kay yine sana çevirme. Assalomu alaykum aziz ustozlar, qadrli mehmonlar. Bugun 4-sinflarni bitirib beramiz. Ular uchun bugun katta bayram, katta tantana. She'rlarga marhamat. Assalom hurmatli aziz mehmonlar, assalom ustozlar, qalbi qaynoqlar, assalom ilmga tashna chanqoqlar, assalom barcha katta yoshlar. Salom ustoz, salom muallim. Bayramingiz bilan qutlaymiz. Ilm bilim istiqlol yo'lini ko'rsatdingiz, hech unutmaymiz. Assalom ilmning shaydolariga, assalom onamdek tilni qutlovchi, davramiz to'riga kelgan mehmonlar, assalom azizlar, salom assalom. Assalom berdim sizlarga, baxtiyor bo'lsin bizlarga, yaxshi so'zdir assalom, do'st bo'laylik har qachon. Assalom azizlar, qalbi quyoshlar, mehringiz nuridan bahramand yoshlar, yurakdan sizga aylaymiz salom, ta'zim aylab deymiz salom assalom. Salomdan boshlanar hurmat ehtirom. Salomdir dunyoda eng ulug' kalom. Ey aziz mehribon dono ustozlar, avvalo sizlarga salom assalom. Assalom qalblarga nur, mehr ulashar har bir hur, bir salomda olam go'zal, yaxshilikka ochilar yo'l. Bu hayotning ziynati, bahri bashorat assalom, saynati so'z naqshi, bu nuri hidoyat assalom, xislati birla jahon ahliga ne'mat assalom, xalqaro joriy etilmish xush iborat assalom. Assalomu alaykum ezgi so'z.
dillarga berar ilk bir tuyg'u, bir salomda mehr yashar doim, inson qalbi mehrga bo'lar moyin. Hiya, Bobby. Hi, Ken. You want to go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a blonde bimbo girl in a fantasy world. Dress me up, make it tight, I'm your darling. There, hanky panky. You can touch, you can play. If you say I'm always yours. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. Yeah. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Make me walk, make me talk the way. If you say I'm always yours. Come on, Barbie, let's go party. Yeah. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Yeah. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. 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 Oh, I'm having so much fun. Well, Barbie, we're just getting started. Oh, I love you, Ken. Vatan qayer deb izlasam javob, bobolar merosi ayladi xitob. O'rgan o'z vataningni, qadam jonlaring, o'qiy toparsan ma'no behisob. Bo'lganmi bizning bavrdek hech qachon davronlar, istiqlolimiz berdi bizga ilm uchun imkonlar, ma'naviyat, ma'rifat ardoklovchi xush onlar. Xush kelibsiz ey aziz o'qituvchi yu mehmonlar. Bugun sizga chin yuragimdan umrim bo'yi men saodatda vatanimga xizmat etaman. Mustaqil yurt o'g'il qizlari, yuzi kirmish shirin so'zlari, aqli raso bilimga tashno kelib turar charas ko'zlari. Sho'x shodon balalik o'tgan qishlog'im, meni ulg'aytirgan ona shahrimdan, gullab yashnayotgan ko'hna maskanu qo'llari ko'ksida sodda xalqimdan. Buni tushundim-u, unsiz ayladim, o'zimni vatanga posbon ayladim. Ko'kda polayotgan nurli oy kabi vatan seni dahosan deb o'yladim. Hech qachon sen mendan ojizsan dema, bilgin kam emasman hech bir kimsadan. Dunyoga zorman deb ko'ksingni kerma, balki kuchlidirman senga nisbatan. Mustaqillik bo'lsin muborak, hammada bordir tilak, ozodlikdan shodlanar yurak, vatanda yashamak kerak. Tarixga boq, biroz ortingga qara. O'tib ketdi qancha ko'ksin kerganlar, asl haqiqatni sen mendan so'ra, sen turgan yurtni ham bobom qurganlar.
Vatan muqaddasdir, ulg'aydik do'stlar. Shu vatanda yashaymiz biz qora ko'zlar. Vatanni sog'indim, qaytdim O'zbekistonga. Yechilmay yetmas ekan tug'ilib o'sgan joyda. Ko'p kerilma do'stim sen, yoshsan dema. O'zbek yosh bo'lsa ham dunyo taniydi. O'zingni bil, mening g'amimni yema. Menga doim havas qilsang arziydimi? Aytib bersa edim ajdodlarimni, demakani ular o'tmishda qoldi. Kimligin unutmay, unday insoni men ham avlodiman Temur bobomni, farzandiman bugun O'zbekistonni. O'ynab kulib yayraymiz, bulbul bo'lib sayraymiz. Quchog'u bog'u boston, betakror jannat makon. Seni tan oldi jahon, mustaqil O'zbekiston. Sen agar bug'doy boshaq bo'lsang, samoning manvatan, to abad boshing omon bo'lsin, tovoning manvatan. Yurtimiz qahramonlari, biz siz bilan faxrlanamiz. Olg'a O'zbekiston! Hasanboy Do'stmatov, Fazliddin G'oibnazarov, Shahobiddin Zoirov. O'zbekiston! Ruslan Nuriddinov, Bektemir Melqo'ziyev, Shahram G'iyosov. O'zbekiston! Birinchi raundning nokautinga gap yo'q Murodjon. Rustam ixtiyor, bizni qildi baxtiyora, polvonlarga omad yor. O'ngdan chapdan tepadan pastdan 1 2 3 4 uppercut. Ushading bog'ding belidan torting, bazarli pompali boy. Yanjancha tezkor zarbalaringdan seni Hasanboy. Ondan chapdan dindan Ruslanjon, Hasanboy Do'stmatov, Fazliddin G'oibnazarov, Shahobiddin Zoirov. O'zbekiston! Ruslan Nuriddinov, Bektemir Melqo'ziyev, Shahram G'iyosov. O'zbekiston! Raqibini murabbiylarini ham yechirib yubordik, ixtiyor! Barcha fanlardan bilimlar olishdi, o'rganishdi. Endi hozir shu yerda qisqacha tanaffus qilib o'tsak, ya'ni qisqacha savol-javob qilamiz. Ustozlarimizdan iltimos qilar edik. Daqiqaga qarab o'tirsa, o'quvchimiz savollarga qanchalik tez yoki to'g'ri javob bera oldi. Savollarimiz barchasi qiziqarli, tez va to'g'ri javob berish kerak. Tayyormizmi o'quvchilar? Bir-birimizga yordam qilmaymiz. Faqat savol berilayotgan o'quvchi javob beradi. 8 oyoqning nechta oyog'i bor? 7 mo'jizaning biri. Misr ehromlari. 4 ta olmaxonning har birida 8 ta yong'oq, jami nechta yong'oq bo'ladi? 32. Bo'g'irsoqni oxirida kim yeb qo'ydi? Tulki. Musiqa fani ustozimizning ism va familiyalari. Iskandar. Yaxshi. Keyingi o'quvchimiz. O'quvchilar bu yerda tezkorlik va to'g'ri javob. Fazbek. Kamalak qachon paydo bo'ladi? Yomg'ir yog'gan so'ng. Yer yuzidagi eng kichik hayvon.
Kumuska. Odobli bola, maqolni davom ettiramiz. Odobli bola. Elga manzur. Kun va tun orasida nima bor? M harfi. Onangiz uchun eng chiroyli ta'rif. Onam chiroyli. Savollar bilan o'quvchilarimiz danishmagan, birinchi marta eshitib turishlari, hurmatli ota-onalar, mehmonlar. Eng tez chopadigan hayvon. Gepard. Mushuk qanday tovush chiqaradi? Miyav. O'zingizdan kattalarni ko'rganda birinchi bo'lib nima qilasiz? Salom beraman. 9-7. 7. Ha, 9-7 mi? 63. Maktab direktorimizning ism va shariflari. Masharifa Munajjat. Qarsak chalib qo'yamiz. Yo'q. 4 kilogramm tosh og'irmi yoki 4 kilogramm paxta? 2 santim. Hurmatli prezidentimizning ism shariflari. Shavkat Mirzayev. Qarsak chalib qo'yamiz. Istagan qo'shig'ingizdan 2 qator aytib bering. Kim aytib beradi istagan qo'shiqni 2 qator? Dilbari, dilbar, ko'zi qaro dilbar, qaldirg'ochmi sochlaring, ko'zga qaro dilbar. Barakalla, yaxshi. Kuch, maqolni davom ettiring. Kuch. Kuch birlikda. Barakalla, barakalla. Keyingi o'quvchimiz. Biz qaysi sayyorada yashaymiz? Yer. Sinf rahbaringizning ism va shariflari. Janob Yulduz. Yaxshi. O'quvchilarimizda hayajon bo'lib turibdi, bari bildirib turibdi. Oynaga qarasak, birinchi bo'lib nimani ko'ramiz? O'zimizni. Aksimizni. To'g'ri, barakalla. Xo'roz qanday tovush chiqaradi? Bak. Xo'roz. Kukuk. Yolmog'iz kampirning uchadigan moslamasi. Yordam qilmaymiz. Supurgi. Nimada uchadi? Supurgi. Yaxshi, qarsak chalib qo'yamiz. Yana bir o'quvchi. Kim chiqadi? Yafayzbek. Yana bir. Olma so'zining inglizcha nomi? Apple. To'g'rimi o'quvchilar? Barakalla. 7-9. 63. Kunimizni boshlash uchun birinchi bo'lib nima qilishimiz kerak? Yuz qo'llarni yuvish kerak. Nima qilish kerak o'quvchilar? Kunimizni boshlash uchun o'quvchilar davradagilar birinchi bo'lib nima qilamiz? Uyg'onish kerak. Xo'p. Nu pagadi multfilmining o'zbekcha nomi barchamiz ko'rganmiz. Nu pagadi multfilmining o'zbekcha nomi. Senimiz shoshmaydi. Qarsak chalamiz. Xo'p. Duramiz. Sinf rahbaringizning ism va shariflari. Mahira Jumaniyozova. Rahmat. Qarsak chalamiz. So'ng natavaramiz eng aniqlab. Kadirov asosan.
haqidagi she'rlar. Men uni sevaman juda ham qattiq. U ertak emas, chin haqiqatdir. U mening borligim jonajonimdir. U insonsiz emas onajonimdir. Ona mehri yetib ortadi, mayli dunyo beshafqat bo'lsin. Men baxtliman ey birodarlar, mayli dunyo gullarga to'lsin. Hayot go'zal do'stginam bil unchalik yomonmas. Ne bo'lsa ham yonimda ota-onam bo'lsa bas. Mehr bergan beminnatimsiz, ilk ko'rganim muhabbatimsiz, zamin ichratin jannatimsiz, yaxshiyam siz bor onajon. Bag'ri judayam qaynoq so'zlar, borli ko'mak doim bizga parvona, udir mehribona. Qornim ochmi, to'qmi, o'ylamas biroq. Ust-bosh olib beray yur demas biroq. Hayotning eng og'ir dardi, ko'zimda yosh sizda mehribon onam. O'zi yemay yedirgan ona, hayotida eng oliy odam, bolam deya qayg'urgan hamda ayting qayerda bor shunday odam. Kechalari uxlamay aytganda alla, ovozin tinglarkan yetti mahalla. Ovozim boricha aytay barakalla, onajon men sizni yaxshi ko'raman. Menga dunyo kerakmas, biron mansab shart emas. Yonimda tirgak doim ota-onam bo'lsa bas. Kelsa qayg'u g'am hech biri bil zo'r emas, faqat birga men bilan ota-onam bo'lsa bas. Onajonim oppoqqor, mehringiz juda bor. Bugun sizni sevaman, gul beraman, kuchaman. O'zga yurtda bo'lsam gar duo qilib hech tinmas, ne bo'lsam u bilmagan ota-onam bo'lsa bas. Ona mehri yetib ortadi, kerak emas soxta kalomlar. Bir bora qizim desa yetadi, kerak emas o'zgacha nomalar. Eng mehribonim onam, yaxshi insonim onam, baxtimga omon bo'ling o'zimni jonim onam. Sarık saçlarımı uzun urayman. Menga ko'p gapirma, men seni tanimayman. Sarık saçlarımı uzun urayman. Yetadi bo'ldi gapirma, men seni tanimayman. Qilding deydi divona, gap so'zlar ertakona. Hech kim bilmasin ko'rishaylik deydi pinhona. Voy mana nima deyapti, ensalarim qotyapti. Bo'ldi balanddan kelma, stop, gaping yoqmayapti. Voy mana nima deyapti, ensalarim qotyapti. Menga balanddan kelma, shashma, gaping yoqmayapti. Başka bela, yürgün menden salgına nara. Hava bulma fakat menden, film ağır sen şuna kara. Acak bulsun şuna kayıraman, uzumlu juda yaxshi ko'raman. Sandaqa majnun bağlarını, maksadını yaxshi bilaman. Voy mana nima deyapti, ensalarim qotyapti. Bo'ldi balanddan kelma, stop, gaping yoqmayapti. Voy mana nima deyapti, ensalarim qotyapti. Menga balanddan kelma, shashma, gaping yoqmayapti. mani chegarasi bor deb har narsani o'yinchoq emas-ku yuragim sevolmaydi har kim sani bu gaplarimni yozib ol quloqlaringga quyib ol yo'qmasa agar gaplarim bo'pti mayli yaxshi qol voy mana nima deyapti ensalarim qotyapti bo'ldi balanddan kelma stop
gaping yoqmayapti voy mana nima deyapti ensalarim qotyapti menga balanddan kelma shashma gaping yoqmayapti Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и айгульки, и Наташке. Я подарю вам все цветы навсегда. В сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые, о, дамы. Я подарю тебе пионы, о, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины без повода и без причины. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо. Seni sevdim bir ko'rishda, qanoti yo'q ey farishta. Seni ko'nglingni olgan kim? Senga yetmoq faqat tushda. Oy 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 qaysar xonim, o'zingsan xurram sultonim. Oy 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 qaysar xonim, o'zingsan xurram sultonim. O'zing meni shirin sevgim, bo'lmas sendek boshqa hech kim. Qara yomg'ir yog'ar tim. Shu yomg'irda kelar ko'rgim. Oy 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 qaysar xonim, o'zingsan xurram sultonim. Oy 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 qaysar xonim, o'zingsan xurram sultonim.
qaysar xonim o'zing san xurram sultonim oy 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 qaysar xonim o'zing san xurram sultonim Siz birinchi muallim, yangi hayot yo'limda. Ulashdingiz ilm bilim, saqlayman dilimda. Ilm sirin o'rgatgan tinmay, charchoq nimaligin sezmay, xizmatlaringiz oqlayman, sizlarni ardoqlayman aziz ustozlar. Chizsaydim hayotning kalami bilan, oftobga o'xshaydi suratingizning. Shogirdning sho'xtoli olami bilan ta'riflay olsaydim suratingizni. Siz bergan odob yashar ruhiyatda tanda ham, barchamizga o'rnaksiz hayot degan fanda ham. Ustoz yaxshi inson, bizga beradi bilim. Uni yaxshi ko'ramiz, doim hurmat qilamiz. Qalam tutib qo'limga ilk bor yozuv chizuv o'rgatgan ustoz. Eslagaymiz biz sizni ko'p bor ta'lim bergan birinchi ustoz. Onamizdek mehr berdingiz, xuddi farzanddek ko'rdingiz. Boshimiz silab mehr berdingiz, xuddi ardoqlayman aziz ustozim. Ustozim, rahmat sizga ming bora. Bizni yetakladingiz nur yo'llarga. Hech unutmaymiz siz bergan mehrni. Qalbimizda saqlaymiz bu go'zal davrni. Sinfxona shodona edi. Har kunimiz quvonch edi. Ustoz aytgan nasihatlar biz uchun bir quyosh edi. Maktabga ilk bor kunimdan ochdingiz siz quchog'ingizni, sekin asta tutdingiz qo'limdan, o'rgatdingiz o'qish yozishni, bor mehringiz beribsiz menga. Mehnatingiz oltinlarga teng, qalbingiz osmon kabi keng. Doim ota-onamizdek mehr berdingiz, bizni o'z farzandingizdek ko'rdingiz. Bizni yetaklagan kamolat siri, bilim berganda ketmagin nari, aylanar haqiqat bularning bari, bilimlar chashmasi birinchi ustoz. Ustoz otangday ulug', qadami qutlug'. Ustozning har bir kalomi ilmu hikmatga to'liq. Ustozning dili ravshan, ustoz makoni yorug'. Unib chiqar albatta ustoz tashlagan urug'. Xuddi onadek mehr berar, beminnat ta'limlar berar. O'zi hava bizni shod etar, ustoz mehribon. So'zlarimni aytolmagan sizga, mehrlar berdingiz doimo bizga. Yomonlik tilamadingiz hech kimga. Ayyomingiz muborak ustoz. Siz shu qadar ibtidoiy, siz bunchalar jon kuyar, shu tufayli ustoz deb ellar doqlar el suyar. O'z kasbiga sodiqlik, hayotingiz shiori. Siz bor kuchga to'lgaydir O'zbekiston diyori. 4 yil ta'lim tarbiya berib, xuddi ota-onamizdek yaxshi ko'rib, ajratmagan hech kimni yomon ko'rib, qadrli ustozim, donoyim ustozim.
yoshligim baxtiyor yoshligim sho'xligi beozor beg'ubor yoshligim bag'ringda erkalab o'ynadim ah mening yoshligim senga hech to'ymadim ah mening yoshligim senga hech to'ymadim Xayrlashamiz bugun siz bilan. Bizlar uchun quvonchli bu dam. Faqat qalbda g'ashlik bor biroz, o'qitmas endi siz ustoz. Sizning ta'limingiz olmagan kim bor? Siz-ku yuraklarda ilk ziyo yoqqan, olimmi, shoirmi va yo san'atkor ilk bor siz tomon ustoz deb boqqan. Qalblarida mehrdir, so'zlarida sehrdir, ko'zlari to'la quvonch Azizbek ustozim. Bolalarin sevasiz, bizga ta'lim berasiz, sabr qanoatlisiz, mehri dayra ustozim. Ko'klar sari parvozimiz, doim taratgan ovozimiz. Siz sifali kaplar, osmon, dil, guliston muallimlar. Qalbingizda doim ilm porlaydi, go'yo u nur kabi bizni chorlaydi. Siz mening tundagi yorug' yulduzim, nurli kunduzim siz aziz muallim. Alif be va hisob ortda bari qoldi, bari yodda. Rakam tanish harflar, tanish qo'ldan kelar o'qish yozish. Siz murabbiy, inson uchun har bir ilmi urufon uchun rahmonsiz. Bizlar uchun qalbi doryan muallimlar. 7 yoshimda maktabimda quchoq ochdi muallim. Sabab o'rgatgan zotga bugun qilamiz ta'zim. Ustoz sizga beray ajib, gullasak icha manzarda topolmas. Tofonlar qurib qolmas. Bir g'unchaga g'azon uni yopolmas. Xuddi onadek mehr berar, beminnat ta'lim berar. O'zi xafa bizni shod etar, jondan aziz birinchi ustozim. Mehnatingiz oltinga teng, qalbingiz osmonga keng. Doim ota-onamizdek mehr berdingiz, bizni farzanddek ko'rdingiz. Sizni xafa qildik, endi kech buni bildik. Beminnat ta'limingiz olib, mana bilimdan o'g'il qizlar bo'ldik. Siz emasmi 7 yoshimdan alif beni tutgan qo'limga. Siz emasmi silab boshimni cheksiz shodlik solgan ko'nglimga. Ustoz deganimda bilim izlayman. Gar bilim bilmasam yig'lab ko'zlayman. Yumuq ko'zlarimni ochgansiz darhol bizga bilim yetkazib bizni kutgansiz har on. Ustozlarim bor bo'ling, burgut bo'ling, sor bo'ling, suyanguvchi
yigit bo'ling, sor bo'ling, suyanguvchi tog' bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling. Ustozlarim bor bo'ling, yigit bo'ling, sor bo'ling, suyanguvchi tog' bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling. Aka, o balami? Azam bilen girdim içen kalağa, aşık buldum kara pereng balağa. Azam bilen girdim içen kalağa, aşık buldum kara pereng balağa. Baskan kadamına canım sadağa, can ablası canım dep durup balağa. Kapkara kara kara pereng kapkara, bizni yarını künye ak bizi kara. Kapkara kara kara pereng kapkara, bizni yarını künye ak bizi kara. Ana geliyor yapını raşından, vaha üzüm oynanın kalam karşından. Ana geliyor yapını raşından, vaha üzüm oynanın kalam karşından. Yakınlaşkan sayılmazam kaç yatır, canım üzülecektin ku karaşından. Ey kapkara kara kara pereng kapkara, bizni yarını künye ak bizi kara. Kapkara kara kara pereng kapkara, bizni yarını künye ak bizi kara. Ser havuza çer tavlı sayası, başında şirazı, elinde sazı. Seher vakti geler yardın avazı, hem palampanları derdim devasiye. Kapkara kara kara pereng kapkara, bizni yarını künye ak bizi kara. Kapkara kara kara pereng kapkara, bizni yarını künye ak bizi kara. Gelse gizlep koyar maney canıma, bağlanıp kalsın bir saçım tarına. Kuşun aytı kuşun ayman yarıma, ipek deyin yeşil geymen tarına. Ey kapkara kara kara pereng kapkara, bizni yarını künye ak bizi kara. Kapkara kara kara pereng kapkara, bizni yarını künye ak bizi kara. Bizni yarını künye ak bizi kara. Bo'lib taxtiga, ahd qo'shilib ahdiga, malikasin baxtiga, binolar qursa go'zal. Sulton bo'lib taxtiga, ahd qo'shilib ahdiga, malikasin baxtiga, binolar qursa go'zal. Gul uzilsa go'zalmas, shoxida tursa go'zal.
Yar o'zmas yorini yonida yursa go'zal, yonida yursa go'zal. Yürekten olsa güzel, esse acip çok sabah, çalsa işqi bir neva, arzuyingdagi ziba, yürekten olsa güzel. Gül uzilsa güzelmas, shoxida tursa güzel. Yar o'zmas yorini yonida yursa güzel, yonida yursa güzel. Aşkar etib barsirin, so'z qolmay shirin shirin, hayallar sursa go'zal. Avaylashib bir-birin, oshkor etib barsirin, so'z qolmay shirin shirin, hayallar sursa go'zal. Gul uzilsa go'zalmas, shoxida tursa go'zal. Yar o'zmas yorini yonida yursa go'zal. Gul uzilsa go'zalmas, shoxida tursa go'zal. Yar o'zmas yorini yonida yursa go'zal. Yonida yursa go'zal. deb kelibsizlar. Shu yerda bir kichkina tanaffus qilib bersak, nima deysizlar? Bo'ladimi? Xo'p. Endi hozir shu kelgan mehmonlarimiz uchun bir arzimagan sovg'amiz bor edi. Hammamiz raqam tanladikmi? Ava marujniymiz. Hammamiz raqam oldik, ustozlar, ota-onalar. Xo'p. Yaxshi, bo'lmasam kim Muborak ustoznimi? Muborak ustozimizni taklif qilsak davramizga. Ustoz kamchiliklar bo'lsa uzr, yoshimiz baribir. Shu yerda raqam tanlab bersangiz ustoz, sovg'a egalarini aniqlasak. 36 raqam. 36 raqam. Ha, Dilafruz. Yaxshi qarsak chalali. Shunday nagati o'xshaydi. 25 raqam. Shunday nagati o'xshaydi. Aralashtirib turibmiz lekin. O men görmedim rastana. Şunu aytaman. 10 raqam. Yigirma ikkinchi raqam. He, ana. O'ttiz uchinchi raqam. O'ttiz uch. Turib turing o'rningizda. 19 raqam. Sovg'a egalari uchun qarsak chalib qo'yali.
4-chi D va 4-chi Y sinf o'quvchilari nomidan arzimas bo'lsadan sovg'a. Rahmat, barak ustozim. Yağmur kara aylandı, könglim yara baylandı. Yağmur kara aylandı, könglim yara baylandı. Yarımlı muhabbeti yürekime caylandı. Yarımlı muhabbeti yürekime caylandı. Her kimniki özüne, ay görüner gözüne. Kim ne dese diversin, yaksa buldu özüne. Her kimniki özüne, ay görüner gözüne. Kim ne dese diversine, yaksa buldu özüme. Başta menem koy dedim, başkası boy boy dedim. Yaxşı ekenin bilip, ana indi toy dedim. Başta ilde gep bulur, hemme mana çep bulur. Gıybetçileni gepi gitti indi dep bulur. Gıybetçileni gepi gitti indi yok bulur. Her kimniki özüne, ay görüner gözüne. Kim ne dese diversin, yaksa buldu özüme. Her kimniki özüne, ay görüner gözüne. Kim ne dese diversine, yaksa buldu özüme. Yiğitliğim hanı bak, yaxşısıyım anı bak. İzimde yürügenleniz, fethi yok sanı bak. Öye gelsem olayım, gülüp geler her daim. Bana şundini gitne koygan eken Xudayım. Bana şundini gitne koygan eken Xudayım. Her kimniki özüne, ay görüner gözüne. Kim ne dese diversin, yaksa buldu özüme. Her kimniki özüne, ay görüner gözüne. Kim ne dese diversin, yaksa buldu özüme. Yaksa buldu özüme, yaksa buldu özüme. Hurmatli mehmonlar, ota-onalar, aziz ustozlarim. Agar shu tadbirimiz o'tirish davomida kamchiliklarimiz bo'lsa yoki nima deydi? Şu o'quvchilarimdan ayrilish ota-onalar sizlar ustozlarimizga so'z navbati bersak, bizlar uchun ko'ngilda yaxshi tilaklari bo'lsa bildirishlari mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, aziz ota-onalar, jonajon, bolajonlar. Avvalambor men shu 4-D, 4-E sinf o'quvchilarini bugungi ilk ustozim qalbimda mangu deb nomlangan tadbir bilan chin qalbimdan tabriklayman. 4 yil orzu qilib kutiladi bu tadbir. Buni taginda shu ustozlarni mehnatlari yotibdi. Yine bugün şu tedbirini iştirakçısı bulup, şunu tamaşa kılıp oturup,
hammamizda hayajon, kuchli hayajon bo'ldi. Ajoyib, shunday iqtidorli, qobiliyatli o'quvchilarimiz bor ekan. Katta rahmat sizlarga o'quvchilar. Xudoyim bundan keyingi o'qishlaringizda omadlar tilayman. Hamma vaqt a'lo baholara o'qib, 4 yil boshlang'ich ta'limni o'qib tugatdingizlar. Xudo xolasa endi 5-sinf, yuqori sinf maqomina erishyapsizlar. Yuqori sinflara o'tganda a'lo baholara o'qib, ustozlarni yuzini yere qaratmasdan, ularni ishonchini oqlab, vatanimizni, mustaqil O'zbekistonimizni kelajakka bo'lgan yoshlar bo'lib yetishib chiqasizlar degan umiddaman. Bu tadbirni tayyorlashda 4-D sinf rahbari Jumaniyazova Mohiraga, 4-E sinf rahbari meni o'quvchim bu. Men boshlang'ishda shu Yulduzni o'qitdim. Men bilan bir kollektivda birga ishlab turibmiz. Men shunday bir o'zimni baxtli, omadli ustoz deb bilaman. Shu o'quvchim bilan faxrlanaman. Meni o'nima shunday ishlar, tadbirlarni tashkillashtirib, yaxshi qatnashgani uchun. Yulduz, Mohira, bundan keyingi ishlaringizga rivoj tilayman. Xudo xolasa xafa bo'lish yo'q. Sizlar 4ni bitkazdingizlar. Xudo xolasa hali 1-sinfda yana o'quvchi olasizlar. Ishlaringizga rivoj, hamma vaqt omadlaringizni bersin. Shunday pedagogik ishlaringizda kuch-quvvat tilayman sizlarga. Yulduz, omad sana endi bundan keyin. Seni ilk qaldirg'oshlaring bilan bunday palapallarni ko'plarini uchirib birgaysizlar, Xudoyim. Tabrik. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, qadrli ustozlar. Bugun 4-sinf bitkazuvchi nomina sazovor bo'lib turgan jajji bolajonlarim. Avvalambor sizlarni chin qalbimdan tabriklayman. Kelajakda maktab bitkazuvchilari, oliy bilimgoh bitkazuvchilari nomlarini sazovor bo'lishingizni chin dildan qutlab tabriklab qolaman. Bugungi tadbir Mohira ustoz hamda Yulduz ustoz shunchalik jonkuyarlik bilan shunday tadbir tayyorlabsizlar. Sizlarning ishlaringizga omad, sog'lik, salomatlik tilayman. Shunday palaponlardan yana 10-20 guruhini bitkazishingizni chin dildan tabriklayman. Hozir mashari bo'lib joylari jannatda bo'lsin. Shu Mohira ishga kelgan vaqtda kızım, endi bu kızımı sana tapsırdım deb sınıfına girgizib ketdi. Şu faxrlanaman şu şagirdlar bilan. Bular adam sağlık, uzoq umr tilayman, ishlaringizga muvaffaqiyat. Jonlarim va ustozlar, tadbirimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Tadbir juda chiroyli o'tdi. Mohira ustoz, Yulduz ustoz, rahmat sizlarga. Bu tadbirni tagida juda ko'p mehnatlar va zahmatlar yotibdi. Qolaversa, mana shu tadbirda bolajonlarimiz chiroyli bo'lib turishlarinda bevosita hamda bilvosita ishtirok etgan ota-onalar sizlarga chin dildan rahmat aytaman. Rahmat hammangizga. O'zingiz uchun bir qasak chalib qo'ysangizlar. Rahmat. Mana shu qaldirg'ochlarimizni, shu farzandini chiroyli kunini ko'ring. Bu 4 yillik tarix yotibdi bu yerda, hurmatli ota-onalar, ustozlar. Bu yerda qancha chiroyli gullar, mahzun gullar bo'lib o'tdi.
endi shu farzandini ko'rib, meni farzandim shunchalik kattayibmi deb xursand bo'lib o'tiribdi ota-onalar, ko'zlaridan bilsak bo'ladi. Shu ota-onalarimizni ham bizlara bo'lgan, farzandlarına bo'lgan yaxshi tilaklarini eshitsak. Kimga bari? Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, farzandlarim, nevaralarim, aziz mehmonlar, bularni ota-onalari, hammangiz sog' salomat bo'lgaysizlar. Ina birinchi aqtikim 4-sinfni bitiryatir. Xudoyim bular 10-sinf, 11-sinflardan bitirib, oliy ta'limdan olib, magistr bo'lgaylar, fan doktori bo'lgaylar, baxtli, iqbolli, omadli, shunday bir ajoyib farzand bo'lib yetishgaylar. Hammasini bir yaxshi kunlarida o'tirish hammamizga nasib etgay. Shularning qatorida bizlar ham turg'aymiz. Xudoyim shunday martabalarga erishgan vaqtlarida kaminda rayonga hokim shunday bir elga, yurtga foydasi tiyatag'in, el yurtga bir foydasi tiyatag'in farzandlar, solih va soliha farzandlar bo'lib yetishsinlar. Omad tilayman bularga, hamma vaqt o'qishlar, bularni o'qitgan o'qituvchilarga yodimdan chiqibdi, elashtirmanglar. Evvelen bularni nasinda shu o'qituvchilarni, ustozlarni mehnati yotibdi. Shularsiz bizlar hech kim emasmiz. Ming rahmat ustozi Mahiraga, ming rahmat. Shunda tarbiyalab, shu nega yetirganlaringiz uchun. Asosiy sizlarni tarbiyangiz, bizlardan hamna. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar hammangiz. Uzoq yosh, keng davlat tilayman. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, aziz ustozlar, jajji bolajonlarim, yaxshimisizlar hammangiz? Xudoyim bugun bu o'quvchilarimizni ilk ustozim qalbimda mangu degan tadbiri bo'layotir ekan. Shu tadbir munosabati bilan yig'ilibmiz. Shu bolajonlarimizni umrlari uzoq bo'lg'ay, katta yigit, katta qiz bo'lg'aylar, oliy ma'lumotli, shunday ajoyib, bilimli, bilimdon bo'lg'aylar Xudoyim. Buning uchun shu Yulduzxon qizimizga, Mahira qizimizga katta rahmat aytamiz. Shu yoshlarga yetiribdi, shu sinfga. Xudoyim institutlarga kirib, shunday ajoyib o'g'il qizlar bo'lib yetishib birgaylar Xudoyim. Mahira, Yulduzlarga katta rahmat. Shunday mehnat qilgan mehnatlaringiz uchun. Xudoyim sog' bo'linglar sizlar ham. Shunday bo'ladi yaxshi. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, jajji bolajonlar. Shu tadbirni ko'rdik, juda ham yaxshi o'tdi. Xursand bo'ldik bolalarimizni. Shunday yaxshi tayyorlabdilar. Ustozlarga ming rahmat. Mahira, Yulduz ustozlar, sizlarga ming rahmat aytamiz. Yana hazatib ko'rdik bu bolajonlarimizni tayyorlovini. Buni arkasında katta mehnat bor. Rahmat sizlarga. Hazatib ko'rdik, lekin endi nima deymiz? Shu bolajonlarimiz o'qimishli, bir elaguna gerekli farzand bo'lib yetishsinlar. Kelasi yil o'qishlarida muvaffaqiyat tilayman. Ustozlarga ming rahmat. Assalomu alaykum ustozlar, ota-onalar, bolajonlar. Shu bugungi tadbirni o'tkazayotgan ustozlar Yulduz, Mahira, hammangizni shunday kun bilan, shu o'quvchilar bilan faxrlanib turishingizda
chin yürekten tebriklaymiz. Yulduz sana Ahmet, alğa qadam taşla. Hemşe muvaffaqiyatlar, işlerine Ahmet yar olsun. Avvalambor assalomu alaykum hammangizga. Shu 4-sinf o'quvchilarimizni, ustozlarimizni bitiruv bayramlari bilan tabriklaymiz. Ustozlarimizga bergan bilimlari, tarbiyalari uchun katta rahmat aytamiz. Kelajakda shunday ilmli, bilimli yurtimizga foydasi deydigan kasb-hunar egalari bo'lishini tilab qolaman. O'qituvchilarimizning ham ishlarini omad, rivoj tilayman. Rahmat. Men ham shu hamma qatorda Yulduz sana, Mahira sana bundan keyingi ishlaring ham rivoj. Shunday mashaqqatli kasbni tanlagansizlar, men tushunaman. Tuxumim muallim bo'lganim uchun ustoz hammasi shuning uchun tushunaman sizlarni. Rahmat. Bog'alarni shundaydir tarbiyalaysizlar, ota-onalar abiyatdan keyin saqlab ko'rsin bolalarni. Kechadon qachon azon bo'ladi deb, to'g'risi Xudodan sizlarga kattadan katta rahmat ustozlar. Bundan keyingi ishlaringiz ham rivoj. Yine birinchi qaldirg'ashlaring bu. Xudoyim bundan keyin ham shunday aqlli, xushli qizlarni tarbiyalashda sana uzoq umr tilayman. Xudoyim sog'lik bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Rahmat Mahira. Sağ olun. Sağ olun. Yaxshi. Bo'ldimi? Gözüm nuru latafette nahuş azadı cenan sen Nechun ham yaxshi cenan sen Mening jismim arajan sen Sening mehring bilan to'lgan dilimda ne tilak bo'lsa Dedim qoshu qabog'imdan yaqin yoru qadrdon sen Bahor ayyomidek zavqim to'lib to'lqin urar ko'rsam Ochilgan g'unchadek yashnab Xazondek bir güliston sen Gülendanım, dilaramım, mulayim rahatı can sen Gözüm nuru latafette, nahuş azadı cenan sen Gülendanım, dilaramım, mulayim rahatı can sen Nechun ham yaxshi cenan sen Mening jismim arajan sen Chamanda qo'lga soz olsam Navoiydan o'qib kuylab qolur hayratda bulbullar shirin kuychi g'azal qolsan Qoshimdan ketma bir soat ko'ngil tashna visolingga Ko'zim to'ysin jamolinga aziz hurmatli mehmonsan Habibi kechalar o'ylab ulashgan tunlarin kimga Ko'zimdan uyqu begona ilojin qil dilimdan sen Gülendanım